Anjuman prokuraturasiga aytaram, qonuni qonunda oldida javob berishini so'rayman. Arda Andijon prokuraturasiga yozib sudga bersam, o'zaro kelishib, navrashlar bilan ko'rishmoqchi bo'lsak, biz bilan ko'rishishdan bosh tort. Operatsiya bo'lib, menga pulni sarflab davolaganingiz bilan bayda faqat pul uchun ishlayotgan xolos. Yo'q, siz siz kelyapsiz, boshqaruvchiman deyapsiz. Men bilan gaplashsalaring bo'ladi deyapsiz. Yo'q, ochib o'taman. Men sizga to'g'ri gapirsam, hozir ko'targanim, sizga chiroyli gapirsam, bitta murojaatda yuzasidan o'rganish qilib kelsak, o'zimiz boshimizni qatirgan hisoblanamizmi? Aka, sakkizdan kelasiz. Yo'q, siz hozir gapirgan gapingizga javob bering. Bu yerda operatsiyaga pullarni olib 10 gün içinde tuzaldın deb cevap berib çıkarıp varışken xolos. Operatsiya qildirganimdan keyin ancha o'zimga keldim. Ungacha o'zimga kelmadi. Hujayinim minib liniyaga qatnab turgan damasini sotib o'sha pullarni sarfladik. Hozir bu ishlarni men o'sha nodiroq qilmaslik uchun kelayotgan kasallarga ham tavsiya qilaman. Assalomu alaykum. Yaxshi sopa. Qattan. Soslar opa, tuzingizlar. Kim bor rahbariyatlardan opa? Ma. Sopa. Ma. Sopa, sopa. Kartaga o'tkazib qo'yamiz. Kartaga o'tkazib qo'yamiz demak o'shanga va. Maşinada operasyon bo'lgan. Maşinada operasyon bo'lganman. Umrashlari bor, ish yurituvchisi bor hozir endi. Natura operasyon menda qolardi, nodiroq qilganlar mendan boshqalar nodiroq bo'lmasin. Yo'q. Nima bo'lgan bo'lsa holat? Siz ham og'rib kelgan mashinada 3 kunda yurib ketasiz, operatsiya qilgan 8 oyda ham yurolmadim. Mashinaga men o'xshaganlarni nodiroq qilib, operatsiya qilib qo'yib qadar olmaydi. O'shalarni kechtarib bo'ladi. Bunday vrachlarga chora ko'rishlarini so'rayman. 8 oyda yurolmasdan men Toshkentga borib, unga protez qo'ydirib keldim. Suyagimda aralab tashlab, menda protez qo'ydirib keldim. Bayda vrach Rahmonov Azbek. Bosh vrach Bultig'ini Botirjon. Bunga bosh vrach bildirib, Botir akani chaqirib, o'sha suhbatini olish so'rayman.
Savol sizga beryapman. Bitta murojaatchini olib kelyapmiz, mana shu bolnitsaga. Yuzasidan. Yo, yuzasidan boshimiz qatirgan hisoblanamiz. Yo, siz oldingizga siz kelyapsiz, boshqaruvchiman deyapsiz. Men bilan gaplashsalaring bo'ladi deyapsiz. Men ochib o'taman. Masala to'g'ri gaplashib, ovozini ko'targaningizdan chiroyli gaplashyapman. Ko'taradi ovozini. Kitoblarni nogironlik qo'ydilarmi, nimaga ko'tarmaydi? Nogironligidan qo'ydilarmi buni? Uch kunda sog'lom bo'lib chiqib ketasan degan mana mashina. Uch kun tugul mana 8-9 to'qqizinchi joyga ketyapti. Yurolmaydi bitta odam bu bilan bari doim qaraydi mana o'zi yurolmaydi. Xola boshidan gapirib bering, nima bo'lgan mana shu bolnitsadan? Men iyun oyida tizzam og'rib, bukilolmayotganligim sababli kelganman. Bayda emir tiqilib, rengin qilib keling degandan keyin, ko'rsatgandan keyin operatsiya qilamiz, 3 kunda yurib ketasiz deb tashxis qo'yishgan. Iyun oyida operatsiya bo'lganimcha, avgustgacha oyog'im ishlamasdan qilt etmay bitta karavotda yotganman. Shu bo'yi iyundan beri 10 dekabrgacha bitta joyda yotib qolib, 10 dekabrda Toshkentga borib, tizzam suyagini qirib tashlagan ekan, aralab tashlab endoprotez qo'ydirib kelib, endi oyoqqa turdim. Bayda menga o'xshab nogiron bo'lganlarning son sanog'i ko'p. Men operatsiya bo'lgan jarayondan beri bir marta meni operatsiya qilgan vrach, nima bo'libsan, qanday holating nima deb mendan xabar olgani yo'q. Telefon qilsak, telefonni cho'rniga tiqib qo'ygan. Bayda kelsangiz, bosh vrachi Biltir Botirjon vrachi javob beradi. Ayda ketdi, bayda ketdi deb bahona qiladi. Bu mendan boshqa tizzan operatsiya qilib, nogiron bo'lib qolganlar bor. Ularni ham kelib, ular ham menga o'xshab chiqadi hali. Operatsiya bo'lib, bayga pulni sarflab davolaganingiz bilan, bayda faqat pul uchun ishlaydi ekan xolos. Hech kim davo topib bayda narsa bo'lgan yo'q. Mana 9 oydan beri meni nogiron qilib qo'yishdi. Mana hurmatli do'stlar, murojaat yuzasidan kelgan paytimiz bizga izoh berishdan bosh tortdi. Sanomet degan bolnitsa ekan, xususiy bolnitsa ekan. Murojaatchimizning gapi bo'yicha aynan mana shu bolnitsada yotib turib nogiron bo'lib qoldim. Bag'dagilar meni suyagimga lat yegizib qo'yishibdi. Oxir oqibat borib turib Toshkentga operatsiya qildirganimdan keyin ancha o'zimga keldim. Ungacha o'zimga kelmadim degan vajlarni bizga yetkazgandan keyin biz o'sha Sanomet navrachlar bilan ko'rishmoqchi bo'lsak, biz bilan ko'rishishdan bosh tortdi. Ya'ni eshitasizlar sizlar, qabulxonaga kirib so'ragan paytimiz glavrachimiz shatta deyishdi. Telefon qilib turib, nima degan muxbirlar keldi deganda, "Mani yo'q deb aytgan" degan bo'lsa kerak. Ikkinchi nimasi javobi chiqib ketgan ekan deb qoldilar. Endi izoh o'zlaringdan. 21 yil iyun oyida shu joyga operatsiya oyog'imni ko'rsatish uchun keldim. Tizzamda og'riganligi sababli
Şu boyu bunlar ayakta emir tıkıldırıp gelin. Emir tıkıldırsak önce kara taşısı koyamız deyip. İyün ayıda ayağımda tizimde birinci operasyon kıldı. Birinci operasyondan kigin içi de kan dedinlerse kop getip. O 7 gün degende ikinci operasyona girdim. İkinci operasyondan çıkıp şu boyu sentyabr ayı geçe bitti kravatta yatıp kaldım. 8 oy devamında ayağım işlemesinden bir cöyde yatıp koyarlıgım sebeple 8. ayda Toshkent'e bağırıp Toshmi'de endoprotez koydurup ayağımda operasyon kıldırıp geldim. Bu yerde operasyonu pullarda alıp 10 gün içinde tüzeldim deyip cevap verip çıkar varışken halas. Ben de hiç kendi haber alıp nima mablag' ketyapti, nima bo'layapti, nima uchun bu operatsiya qilgan oyoq yurmayapti deb mendan xabar olmadi. Bayda operatsiya qilgan Rahmonov Azbek, bayda boshlig'i Biltirov Botirjonlarni noqaytligi, puliga o'ziga ruch qo'yganligi sababli bayda kasallar yaxshi davolana ololmayapti. Menga qo'shilib, men bilan operatsiya bo'lganlarni son-sanog'i ko'p. Ular ham xudo xohlasa, men bilan birgalikda şu joyga kelib, ularni oyoq pul mablag'i yo'q uchun hali ular oyog'ini operatsiya qila olmasin, oyog'ini bosib yurolganicha yo'q. Hozirga qadar Toshkentda operatsiya bo'lib kelganligim sababli oyog'imga endoprotez qo'ydirib, shu bir oy mobaynida endi oyoqqa turib, hadunuk yordamida yuryapman. Uyda postoyanni doim meni yodimda bitta qarovchi biriga. Agar qarovchi bo'lmasa, o'zim oz oshovqat kir kechak, non choyda qila olmayman. Mana qarovchilarim postoyanni men bilan birga. Mana biz doim, har doim men bunga opam bo'ladi, qo'shnim bo'ladi, unisi chiqadi, bunisi chiqadi. Biz ham oilalimiz, doim chiqa olmaymiz. Orada chiqib shuni qaraymiz, xo'jayini qaraydi, mana ishlolmayapti. Xo'jayini ham postoyanni shunga qaraydi, garshok tutadi, ovqatini qilib beradi. Hatta özü koltuk tayağı bulmasa tura almaydı yani. Bro yordamı bilen turadı bu. Özü hiç hem tura almaydı. Sizlerden yana bitten arsanı sonra gelin. Ben bunlarda Andijon prokuraturasiga yazıp sudga bersem öz ara kelişip kendi nima bilen kelişil geldiği ağı menge korangı iki merteden bersegem bu iş körüp çıkıldı. Bu operasyon bo'lganda hiç kendi dava dostanı yok deyip öz ara işimde yapıştı. Endi üçüncü marotaba men Respublika prokuraturasiga yazıp verdim. Ular kelganda xudo xohlasa bu yerga kelib Andijon prokuraturalarını çakırıp men siz işte yapıp meni gördüm deyip Z. Mahmudov noto'g'ri tashxis qo'yib buni javobgarligi yo'q, hech qanday davosi yo'q deb yozib bergan Z. Mahmudovni ham chaqirishlarini so'rayman. Va menga o'xshab kasal bo'lib shayga kelib, nogiron bo'lib qolmasliklarini, meni ko'rib turganlarga to'g'ri maslahat berishimni berish holatda chiqqanman. Bu yerga kelib, hech qanday maslahatsiz kelib operatsiya bo'lishlaringni xohlamayman. Ish bo'yicha qonuniy ko'rib chiqib Andijon prokuraturadagilar ham qonunda oldida javob berishini so'rayman.